Matbuot erkinligi borasida 2018 yil O'zbekistonda ikki xil taassurot qoldirdi. Yilning birinchi yarmida matbuotda tanqidiy maqolalar, jurnalistlarning va ekspertlarning erkin fikrlari erkin berilgan bo'lsa, ikkinchi yarmida bu holat sekin-sekin orqaga keta boshladi va sentyabr oylariga kelib bunday maqolalar, tanqidiy maqolalar, erkin fikr bildirishlar hattoki to'xtab qoldi desam ham bo'ladi. Masalan, shu yilning birinchi yarmida o'zimning ustimdan olib borilgan sud jarayonini Gazeta.uz, Kun.uz kabi mahalliy internet nashrlar to'liq yoritishdi, nuqtasidan virgulgacha qo'rqmasdan berishdi. Men buni ko'rib, to'g'risi juda xursand bo'ldim. Bizni matbuotga shu prezident boshlagan islohotlar tufayli erkinlik shabadasi tegibdi. Mana bu jurnalistlar yozayapti deb qattiq xursand bo'lgan edim. Lekin negadir iyul oyidan boshlab bunday materiallar soni kamaya boshladi. Avgust sentyabrga borib ba'zi noxush bir hodisalar ro'y berdi. Misol uchun ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan 9 ta blogger ma'muriy bir ayblovlar bilan 5, 10, 15 sutka qamaldilar. Ulardan ijtimoiy tarmoqlarda tanqidiy fikrlar bildirmaslik, maqolalar yozmaslik haqida tushuntirish xatlari ham olingan ekan. Bundan tashqari, mana sentyabr oyida, oktyabr oyida Facebook va YouTube kanallari bloklab qo'yildi, kirish juda qiyinlashdi. Bu hattoki Karimov davrida ham bo'lmagan edi, Facebookni yopilishi, YouTubeni yopib qo'yilishi. Yana shu kuzga borib Adabiyot gazetasining bir soni Mamadali Mahmudovning maqolasida berilgan bitta satr uchun butun bir chiqarilgan bir soni hamma joydan yig'ib olingan. Va hozirgacha gazetaning yana kelajakda chiqadimi, boshqa sonlar chiqmaydimi haligacha noma'lumligicha qolib ketmoqda. Mana shu har xil bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ijobiy va salbiy mana shunday voqealar bu yilda sodir bo'ldi. Shuning uchun ham biron bir baho berishda keskin qutbdagi bir ikki xil voqealarga boy yil bo'ldi deb ayta olaman. Endi 2017 yilda berilgan misol uchun ba'zi va'dalar 18 yilda ham bajarilmay qolib ketdi. Gap so'zlar olib borilgan ko'p matbuotda chiqdi. Misol uchun Ozodlik, BBC, Farg'ona, RU kabi xorijiy axborot vositalarining muxbirlik byurolari, vakolatxonalari O'zbekistonda ochiladi deb ko'p gapirildi o'tgan yil. Lekin bu yil ham mana ochilmadi. Shu sababdan amalga oshmay qolgan yoki oshirilmagan va'dalar yili bo'ldi desa ham bo'ladi. Kelasi yilga endi mana shu taassurotlar bilan chiqyapmiz. Kelasi yilda menimcha endi jurnalistlar eng chiroyli gaplarga ham, eng katta va'dalarga ham qandaydir skeptitsizm, ehtiyotkorlik va hattoki ozgina ishonchlik bilan qarashga o'rganishadi. Chunki aytilgan narsalarning hammasi ham ro'y beravermas ekan. Baribir umid qilamiz, kelasi yil 19 yil 18 yilga qaraganda matbuot sohasida yaxshiroq bo'lsin, erkinroq bo'lsin deb niyat qilaman.